Yo, hammaga salom bolalar, sizlar bilan yana shu Funtimar. Bugun sizlar bilan albatta maza qilib dam olib, mana bu Payback 2 o'yinini o'ynab dam olishga harakat qilamiz. Albatta uzun video chiqazmaganimga ancha bo'ldi va video bugun chiqazyapman, shorts ko'proq chiqazyapman. Payback 2 o'yinini o'ynaymiz, chunki boshqa o'yin topolmadim qiziqroq. Mana shu o'tgan safar ko'rganimda ham mana shu o'yinim o'zimga ancha yoquvdi. Xo'p, bizni tankadamiz yo'q. Men tankani yoqtirmayman birinchi navbatda. Брат lar, ishkalni boshlaymiz. Xo'p, qani. Tankaga o'tirib bombalatib yuborsam bo'lardi-yu. Tankada o'ynayman manaqilar. Брат, bersangiz rozi bo'lardim. Jahon urushi. Matizga Matiz qarshi chiqyapti bu yerda. Matiz legenda akalar. Onasiz yo'q shu akalar. Pipillatmay o'lib turay, man o'zim hali topganim yo'q. Qani? Qochib tur, yaxshi. Xo'p, buramiz bu yerga. Ishkal-ku, a. Akalar, svetofor ishlatib beraymi? Svetofor ishlatdim. Yaxshi, hali yur. Mama opa kim? E? To'g'ri, ba politsiya menga tegsa bormi? Politsiya menga tegsa, politsiyaga yozib beraman, javob beraman. Qamalib o'tadi umri. O, ko'ryapsizlarmi? Taksimisan, taksiman ko'zim. Ishkal qayerda bo'lyapti, bolalar? Ha, ishkal bu tarafda ekan. Qochinglar, akalar. Men dunyo urushiga ketyapman. U ana. Ketdi akalar. Kal sochim haqqi yutamiz. To'ppa to'g'ri aytyapman. Kal sochim haqqi yutamiz. Yaxshi akalar, mana sizlarga nima dedim? Men kal sochimni haqqi deganmanmi? Demak, bu ish o'xshaydi. Otamiz. Lambar dumbir. Yubbini bu lambar dumbir bu rostdan. Qayerdan o'qiyapti, sekin berkin olib otamiz. Lambar dumbir, qanisan? Ma, ma, yaxshi. Ma, ma. Yaxshi akalar, bizlar men seni ko'timizga tikyapmiz deyolmayman. Uzr. Mission complete. Missionni oyog'im bilan emas, qo'lim bilan, miyam bilan bajaribsan deyapti. Kim biladi, balki oyog'imni ham bajaraman. Menga farqi yo'q-da. Bo'pti, boshqa мир ga kiramiz. Xo'p, storyga kiramiz. Story. Bismillah deb telefon qilish boshlashdi-yu, ha. Ну, menda ish esimda yo'q, nima ishim bor? Bismillah deb bular ham o'sha ishini qilish boshlashdi. Captiva akalar. Xo'p, ketdi sekin. O'zi menga mashinani berdi. O'li agar men olib qo'yganim yo'q, politsiya aka. Xo'p. Ana telefonda nimadirlar deb so'radi. Bizga farqi yo'q. Bizni eshitganimiz yo'q. Chunki bizga farqi yo'q. Xo'p. Voy, брат, qaramaysizmi ko'zingizga, aka? Xo'p, qani sekin bu yerga angillatib boramiz. Bana yutolmadim. Xo'p. What's up, nima bo'lyapti? Nigir, man mashina mani urishmoqchi. Ukam bu yerda manman, короче, кроль. Voy, oy, oy, mana qayerdan o'tish kerak? Bu yerdan oxirigacha borib turish kerak-da. Bamper tushib qoldi. Opaga to'lab bermayman. Opadan oldim, akadan oldim, farqi yo'q. Legenda sakrash ko'rsataman. Captiva'da ekan ayb. Missiyani ko'tingga shunaqa qilding deyapti shekilli bor-u, bilmadim tag'in. Missiyani qilding deyapti, mayli, mayli. Restart hozir yana shunaqangi uraman. Bulla bu gal telefonni olmayman. Olmasa lekin yo'qmidi? Hop, ketdi. Mani ishim bor. Lekin qanaqa ishim bor? Ishim bor, lekin qanaqa ishim bor? Xo'p, nima qar bo'lsa ham Anijikar ekan bulla. Ismi shunaqa ekan. Odam o'ldirishsizlar. Voy, братишка, nima deyapti? Voy, братишка, odam ursang, sanga red blue chiqdi degani bu omin. San qamalasan degani, 4 yilga kirib ketasan degani deyapti man bo'li. Nima, 4 yilga kirsam ham bu man uchun o'sha, tushundinglar o'zinglar. Voy, ana. Ana ko'k qizil chiqdi degani bu 4 yilga ketasan deganimidi? Bu yoqqa man hozir politsiyani o'ldiraman. I, politsiya qo'rqib qochib ketdi. Qani Jiguli. Politsiya aka qo'rqib chapga burib yubordilar. Mayli, gazini bosamiz biza. Oy oy oy, zo'r mashincha ekan. Qani, to'xtang, брат. Bering, стоп. Qanaqadir bizga missiya bergan, o'shani bajarib kelamiz. Bo'lmasa bu sariq narsa chiqaverib jonga tegib ketaverar ekan. Xo'p. Boy, missiyani ko'tingga qildingmi, dedi. Biza uyalmasdan ha dedik. To'g'risi hamda nega uyalish kerak? Odam qilmagan ishidan uyalmasligi kerak. Tap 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 deb so'ylayapti. Biroz so'roqlar beryapti. Bu yerda o тупой boy ko'tingga tut. Boy, missiyani nima qilding, deyapti. Nima qildim? A, boya missiya bajarganim yo'q, man siz bilan gaplashganim yo'q, aka. Endi qilasan, deyapti. Bo'lmasa politsiyaga yozib beraman, deyapti. Boya politsiya pistoletimni olaman desam, qo'rqib qochib ketdi desam, nima der ekan, a? Voy, voy, orqaga. Bip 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 bip. Avtomatni olib ishkal boshlayapti, aka. Okay. Ya mashq qilayotgan ekan. Ko'katish. Me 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 me. Mana avtomatni ochish kerak. Yebbana Bobomurod. Bulla legendaman man. Ko'rasizlarmi? Missiya desam, missiya bajaraman. E, boyagi hisobga o'tmaydi endi, bolam. Ma. E, ma. Nima? Yana missiyani tiqsin, deyapti. Ot deganiga otdim man emas-ku, obunachilar, to'g'rimi? Bo'pti, moshinni ber, qoch yo'ldan. Man jahon urushi, dunyo missiyasini bajaryapman. Politsiyaga yordam beryapman. Odamlar bu yog'ini aytish shart emas. Politsiyaga yordam beryapman. Manda emas-ku ayb, to'g'rimi? Yana boshidanmi? Ey, yiqali. To'g'rikamda men missiyalarni bajaryapman, odamlarga yordam beryapman. Iflos yo'ldan qayt, shu mashinalarga yordam beryapman. Tezroq yurg'izib qo'yyapman. Ana, nima dedim man? Yana qildim shu ishimni. Politsiyalarga yordam beryapman o'rnini tutishga. Bir tomoni o'g'ri o'zimman. Qarasa. I ko'rasizlarmi? O'ng tarafga qaranglar, o'ng tarafga. Man bu IQni pastida ko'rasam, 150 ming dollar topadi oyiga man bola. E, miysimmi yo? Nechi pul bu? Nechi pul bo'lsa ham bir simni ham menga bermaydi. Uni ko'rasizlar qancha pul topishini. E, man topmayotganman. E, to'g'ri, man topaman. Qoch. Bosamiz. Politsiyaga birga bir chiqamiz. Yebbana Bobomurod, qoch. Mashinam, san bilan qancha yo'llar yuruvding. Endi nima qilaman? Chidolmayman, yor, yor. Moshin. Nima bo'ldi senga? Yo'qolib ketdi mashina. Voy, bili. Moshin. E, bo'pti, bu yomon mashina edi, menga yoqmayapti. Politsiyalarni urib. E, mana shu politsiya villatib yuraverar ekanda ko'cha. Uy, bili. O'zingdan chiqdi. Va akalar, ko'rdinglar, man bunga teganim yo'q. O'zidan o'zi villatib ketdi. Qoch, yo'lni bo'shat. Akalar, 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 diqqat, diqqat, guruh, guruh. Kimdir bitta politsiyani o'ldirib mashinasi, bitta o'g'rim. Bitta politsiyamizni o'ldirib, mashinasi olib ketibdi. Давай, давай, qidiramiz. O, ket, ket, go, go, go. Deb turibman, o'zim mana mayli. Ye, mana Bobomurod. Ye, hozir chuchulashadi. O'ldimi? O'ldi. Ye, guruh yana bittasi mashinasini olib qochib ketdi. Kimligini bilmayapmiz. Давай. Guruh, let's go. Ko'k qizil degani bu 5 yilga ketasan deganimidi? Juda 5 yil emasdir, a? Ana 202 ga aylandi anu. Tepaga qaranglar, boyagi joyim. Lamborghini, nima bu mashina? Ferrarimi? Ko'ryapsizlarmi, bolalar, bizda hech balo qilmasdan Fenx. Yo, o'zimiz majburlab oldik-da shu mashinani. Bizani skinimiz rahmat senga deyapti berib turgani uchun. Bechora skin bilmaydi bu yerda men nimalar qilib yurganimni. Hop. Voy. Birga birda ko'ryapsizlarmi, akalar? Birga birda legendaman. Ani opani oyog'iga tepdim man. Yiqilib oldi, yotib oldi. Yebbana Bobomurod, nima bo'ldi? Odam o'ldirish xizmati pichoqlayman hali bu o'yinni. Opa, sal yopinib kiyib yursangiz bo'lmaydimi? Shuning uchun pichoqladim. Me. Qon chiqdi. Uyat yo'qmi? Endi akalar, endi men bekordan bekorga o'ldirganim yo'q. Mana opam mana bunaqa kiyib olgani uchun o'ldirdim. Aka yo'qolib qoldi mana. Masalan, man брат, masalan, man. Mana bu boshqa davlatlardan bizani anaqa hududga anaqa olib kiryapti, tushunyapsizlarmi? O'sha narsalar. Man opa mana ochiq kiyib olgan, uyalmaydi, shuning uchun o'ldirdim. Ana ular adolatdan qo'rqqani uchun o'ldiryapman. Qochib ketyapti adolatdan qo'rqib. Mana bu qiz tabiiy o'zi shunaqa edi. Unda o'zi ayb yo'q edi, mayli. Xo'p, mana. Mana. Yo'q, ko'pi endi mani manyak demanglar. Ey, akalar, mani manyak demanglar. U o'zi Barselona zo'r dedi. Men bu gapiga chidamasdan olib bordim. Yo'q, bolalar, mayli, o'sha ishkal bo'lgan joyda tugatib qo'ya qoldik. Hammanglar bilan anaqa Funtimar bo'ldi. Albatta video yoqqan bo'lsa like, подписка bosinglar va bundan zo'r videolarni ham hali sizlar ko'rasizlar. Albatta meni quvvatlash uchun like bosinglar. Bizning maqsad albatta 1,5 mingta bo'lish. Albatta 2 mingta, 10 mingta, hali 100 mingta ham bo'lamiz. Albatta buning uchun bizga like kerak, obunachi kerak. Bizni o'zi 252 mingta odam kuzatar ekan. Hammasi obuna bo'lganda bizga nima kelardi? Knopka kelardi. Shuning uchun albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan Funtimar bo'ldi. Bo'pti, men kal boshim bilan yana ishkalga ketdim, akalar.